Do'stlar, bu mashinani ko'rishimdan oldin men Malibu K5 ni maqtab yurardim. Bu mashinani ko'rgandan keyin fikrim o'zgarib qoldi. Sizlar ham videoni oxirigacha ko'rib turinglar, sizlarning ham fikringiz o'zgarib qolishi mumkin. Bu mashinamiz bor yo'q O'zbekistonda 200 dona bor, Toyota Avalon. Qaranglar, dizayn ham ancha chiroyli. Menimcha Malibudan ham menga yoqdi. O'zingizlar fikrlaringizni kommentariyga yozib ketinglar. Shu yerda like bosib qo'yish esdan chiqmas, like bosib qo'yinglar. Mana mashinamiz polniy black bayani qilingan, yaxshi balonlarda. Mashinamiz 4 ta eshik shumka bo'lgan. İki holatiga ham baho berasizlar do'stlar. Mana ichi ham ancha chiroyli, keng, abduh, abagrev, slepoy zona, pamya sidenья hammasi bor. Star stop, lyuk. Mana o'zingizlar baho berasizlar. Ichlari ancha keng, chiroyiga o'zingizlar qanaqa deb o'ylaysiz, o'z fikrlaringizni yozib ketinglar. Mana orqalari. Bu mashinamiz kraskasiga keladigan bo'lsak, top toza. 2019-yilda ishlab chiqarilgan, bosib o'tgan probegi 112 ming. Mana orqalariga bitta baho beringlar, chiroylimi? Bu mashinamizga egalari 35 ming dollar so'rayapti. Pastda nomerlarini qoldiraman, telefon qilib narxini yana ham kelishib beradi. O'z fikrlaringizni yozib ketinglar, narxi arziymi bu mashina?